17-yanvar kuni prezidentimiz raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida ixtisoslashtirilgan maktablar faoliyatini takomillashtirish, ta'lim-tarbiya sifatini oshirish masalalari jiddiy muhokama qilindi. Eng katta masala maktablardagi ta'lim-tarbiya sifatini tubdan oshirish bo'yicha ustuvor vazifalarni gaplashib olishimiz kerak. Xalq ta'limiga mana yangi rahbar qo'ydik. Joylarda mana agentlik tuzib, prezident maktablarini tashkil qildik. Hozirgi kunda xalq ta'limi tizimida ixtisoslashgan maktablar soni 790 taga yetdi. Shundan 207 tasi xorijiy tillar, 126 tasi matematika va fizika, 99 tasi IT va 87 tasi kimyo, biologiya fanlari bo'yicha. Ushbu maktablarning faqat 135 tasi to'liq ixtisoslashgan va internat maqomiga ega. 44 ming nafar o'quvchi o'qiydi. Qolgan 655 ta maktabda 25% faqat sinflarda u yoki bu fanlar chuqur o'rgatiladi. Endi savol tug'iladi. Ixtisoslashgan maktab bu faqat sinfda bo'lsa, biz kimni aldayapmiz? Toshkent viloyati 9%, 53 ta maktabda, Jizzaxda 13%, 94 ta maktabda bitta sinf qilgansizlar. Samarqandda 18%, 55 ta maktabda. Sirdaryoda 19%, 23 ta sinflar ixtisoslashgan. Shu bilan birga 655 ta ixtisoslashgan maktabda ta'lim dasturi, o'quv darsliklari, o'qitish metodikasi, fan to'garaklari oddiy maktablardan deyarli farq qilmaydi. Bu degani hech bola qilmay nomiga o'zimizni o'zimiz aldab yuribmiz. Misol uchun matematika yoki chet tiliga ixtisoslashgan sinflarda qolganlarga nisbatan 2 soat ko'proq maxsus fan o'qitiladi xolos. Boshqa hech qanday farqi yo'q. Biz bir muhim masalani chuqur tushunib olishimiz zarur. O'tgan safar yig'ilishda biz 15 milliard dollar eksport qilamiz dedik. 36.6 trillion so'mlik mahallalashtirish dasturi yaratamiz dedik. Yoki tushunib olishlaring kerak, 25-yilga qadar yalpi ichki mahsulotni 100 milliard dollarga yetkazishni va eksport hajmini 30 milliard dollardan oshirishni reja qilganmiz. Buni kim qiladi? Buning uchun bizga eng avvalo nima kerak? Eng avvalo hozirgi zamon talablariga mos keladigan va zarur bilimlar bilan qurollangan, mantiqiy fikrlaydigan, logikasi bo'lgan, liderlik qobiliyatiga ega bo'lgan vatanparvar yosh avlodni tayyorlashimiz kerak. Shu bois viloyat hokimlari ta'lim tizimini, ayniqsa ixtisoslashgan maktablar ichiga kirib, bu ishlar bilan shaxsan shug'ullanishi lozim. Biz xalq ta'limini o'zgartirmasakamiz, hech qachon qo'ygan rejalarimiz amalga oshmaydi. Shuning uchun birinchidan, yangi o'quv yilidan boshlab viloyat markazlarida katta shahar va tumanlarda ikkitadan, tuman shaharlarda bittadan ixtisoslashgan maktablar Xalq ta'limi vazirligidan Prezident ta'lim muassasalari agentligiga o'tkaziladi. Endi hokimlar aytish kerak, qaysi tumanda, qaysi maktab, qaysi shaharda, qaysi maktab o'tkaziladi. Rayonning hokimi biladi, viloyat hokimi biladi, shaharning hokimi biladi. Bunda tuman va shaharlardagi sanoat va qishloq xo'jaligini rivojlanganligi bu hududdagi azaldan kuchli o'qitilgan fanlardan kelib chiqib maktablar ixtisoslashishi kerak. Umuman ixtisoslashgan maktablar ta'lim, ilm va amaliyotini o'ziga qamrab olgan yagona klaster doirasida faoliyat yuritishi kerak. Ikkinchidan, ixtisoslashgan maktablardagi ta'lim va tarbiya jarayonlariga milliy ruh va vatanparvarlik g'oyalarini o'rgatishimiz, inontirishimiz zarur. Maktab o'quvchilari fanlarni mukammal egallash bilan birga yoshlar uchun yaratilayotgan shart-sharoitlarni chuqur anglaydigan mustaqil fikrga ega shaxs sifatida tarbiyalashimiz kerak. Uchinchidan, ixtisoslashgan maktablarga rahbar va pedagog kadrlar tanlov asosida qabul qilinib, ularga ustama to'lanadi. To'rtinchidan, ushbu ishlarni samarali tashkil etish uchun Prezident ta'lim muassasalari agentligini hududlarda o'z komandasi bo'lishi shart. Umuman, ushbu yangi tashabbuslarni amalga oshirish hammamizdan katta mas'uliyat talab etadi. Prezidentimizni amalga oshirayotgan ishlari, ta'limga berayotgan e'tibori bu juda ham quvonarli. Videoda aytilgan gaplari
nafaqat men barcha ta'lim xodimlarini, ilmidan ota-onalarini, yoshlarni quvontirdiki, bu gap bilan izhor qilish qiyin. Yangi O'zbekiston degan so'z bu yangi avlod bugungi yoshlar. Demak, yangi O'zbekistonimizni qanday bo'lishi bugungi yoshlarimizni ta'lim va tarbiyasiga bevosita bog'liqdir. Hozirda viloyatimizda 50 dan ortiq ixtisoslashgan maktablar bor. Lekin bu ixtisoslashgan maktablarni mana bitta narsasini olaylik-a, dasturini. Masalan, bizni 44-chi davlat ixtisoslashgan maktabimiz kimyo fanligiga ixtisoslashgan. Lekin dasturi umumiy o'rta ta'lim maktablaridan deyarli farqi bo'ladi. Masalan, kimyo fani umumiy o'rta ta'lim maktablariga haftasiga 2 soatdan bo'lsa, ixtisoslashgan maktablarimizda 3 soatdan. Atigi 1 soat farq qiladi. Atigi 1 soat farq qiladi. Bu bilan biz bolaga ana shu jahon andozasi darajasida bilim bera olamizmi degan savol tug'iladi. Albatta yo'q. Endi prezident maktablarimizdan namuna olsak va shu ixtisoslashgan maktablarni agentlikka o'tkazsak va undagi dastur, o'quv qo'llanmalar, darsliklarni yaratsak, sharoitni ko'tarsak, bu juda quvonarli hol. Prezidentimizni gapirgan gaplardan shu qadar quvondimki, demak, bugungi yoshlarimiz ana shu prezidentimiz orzu qilgan yoshlar bo'la oladi. Prezident maktablariga topshirgan talabgorlar soni juda ham ko'p. Lekin ulardan, masalan, Andijonimizdagi prezident maktabiga atigi 144 nafar o'quvchini qabul qildi xolos. Qo'yanlarchi. Ha, qolganlarni ta'lim olish uchun yana kerak bunday andozadagi maktablar, yana kerak. Kelasi o'quv yilidan har qaysi tuman markazlarida bittadan, viloyat markazlarida yana qo'shimcha ikkitadan ko'paytirish ko'zda tutilyapti. Bu mahalliy yoshlarni, qishloq joylardagi yoshlarni ana shunday jahon andozalari asosida bilim olish uchun asosiy maskan bo'ladida.